Assalomu alaykum, birodarlar. Biz sizlar uchun oyoq kiyimlarga bir boshdan ma'lumotlarni eshitib boshlaymiz. 14 mingdan ekan детский oyoq kiyimchalar. Ko'ryapsizlar. Razmerlari nechadan nechagacha ekan? 16 qilib qo'yibdi. 18. Xullas, kichkina kichkina детский chalar. Bular krossovkachalar 19 mingmidi? Guli? 19 mingmidi? 19 mingdan, birodarlar, har xil расцветка bor ekan. Har xil расцветка lar bor ekan. Ha, juda ham ko'p ekan. Toshlisi hammi? Toshlilari ham shu narx ekan. Toshsizi ham bor. Bular qanchadan? Kattalarga босоножка lar. Necha yoshgacha tushadi bu? O'rganib turing. 26-30 har xil расцветка si bor uni ham. Bunalar qanchadan? 18 ming. 18 ming. Buni ham qora. Ha, har xil ranglari, har xil расцветка lar bor ekan. Ha, ochig'imi shu? Ha, bu boshqa narsa. Bu qancha bu? Bu 20 ming. Ha, bu juda. Yo'q, tagi yonadi. Ha, umuman boshqa narsa ekan. Ha? Bular qancha, yangiliklar? 29 mingdan, birodarlar. Boshqacha gullari bor. Расцветка si ham sal to'qrog'i bor ekan. Boshqacha расцветка lar yo'q shekilli. Sal to'qroq. Ha, tugadimi shu? Ha, keyin yangilik mana narsalaringizni narxlarni aytib keting. Qanchadan edi bular? Mana ular? Bular 20 ming. Bular 20 ming. Xitoy rezinalar. Mana shunlar ham 20 mingdan. Har xil расцветка lar bor. Telegramda bor. Bor, hammasi bor. Bular qanchadan bo'ladi? Bular уже vaqt o'tdi-yu. Bular qancha? 18 mingdan детский. Bular ham shunaqami? Mana ochig'i. Bu qancha? Bu ham 18 ming. 18 ming, 18 ming. Bularchi bular? 15 ming kattalarga, ya'ni 36 dan 40 dan 44 gacha buni razmer. Bularchi? 17 mingdan. 17 ming, har xil ranglari, har xil расцветка lar bor. Buni-chi buni? 29 ming. Ajoyib. Buni-chi? 20 ming. 20 ming. Razmerichi? 30-35. 30-35 gacha ekan. Har xil расцветка lar bor. Yetti hozir. Hozir qancha quyonchalik? Ha, 20 ming pachkaga. 20 mingdan ekan, birodarlar. Quyonchakli. Bular qanchadan? Tigrlar. Bular ham shu 29 minglik birinchi sortdan. 29 ming buchi? 45 ming. Rosa 45 bir rosa chiroylilari ko'p. Ha, har xil расцветка lar bor deng. Bu yerda ham juda ham ko'p ekan. Bular qanchadan bular? Bu ham shu 30 mingdan pachka. 30 mingdan pachkaga. Bular bularchi o'tga ilgichlarga o'xshar ekan. 30dan beryapti bular. 30 mingdan. Ko'p объем olsa arzonroq. Объем gacha narxini kelishtirasizlar. Mana ularchi yangiliklar bu. 29. Rosa yengil ekan. 29 ming. Bularchi? 20 ming, 21 ming katta kichik. Ha, razmeri katta kichikligi. Ochig'imi uni? Mana ochig'i ekan. Yo'q. Bu qancha u? 36, 40, 30 ming. Ha, bunisi 30 ming. Bu kichinasi 29 mingmi? Ha, bunisi kattasi ekan, 30 ming ekan. Yomon ham chiroyli narsa ekan. Ochilganda chiroyli ko'rinar ekan. Ha, bunisi sal rangi boshqachasi ekan, ha? Juda chiroyli Sariq. yangilik. Bor. Bu yerda so'ramaganimiz qolmabdi deyarli. Telefon nomeringizni berib yuboring. 95lik 95lik 981 981 88 81. 88 81. Ular qancha ular? 24 mingga 23 ming. Ular hali quyoshda kichrayib ketmaydi, serialari yaxshisidan. Ha, o'g'il bolalarga ekan u. O'g'il bola, qiz bola. Uni pushtilar ham shunaqami? Ular 10 21 mingga 22 ming. 21 mingga 22 ming. U nima-chi, u nima? Mlar o'sha 29 mingga 30 ming, 30 30 35, keyin 36 ha. 40. Yonidagilar bilan bir xil ekan narxi. Ha? Ha, bo'ladi. Bo'ldi. So'ramagan narsamiz qolmabdi o'sha. Mana ularchi mana 15 mingdan. 15 ming. Hali assortimentlar bu yerda yo'q narsalar bor. Telegram gruppangizdan shu nomerda bor-a? Bor. O'shani qo'shib olaverasizlar Telegramga. Доставка lar bor O'zbekiston bo'ylab. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, birodarlar. Men bozorda bo'lganlik uchun chalama chakki bo'yapti. Ya, mana uni aytib keting, erkaklar ekan. 19 ming, 36 40. 36 da 40 qacha 19 ming ekan. Narxini yana o'zlangan, skrinshot qilib so'rab olsalar ham bo'ladi. Salomat bo'lasiz, birodarlar.